Әскер filmi hakkında informasiya berib o'tamiz. Thriller, jangari, romantik yo'nalishidagi film bo'lib 1997-yilda suratga olingan va 1998-yil 20-noyabrda kassaga chiqarilgan. Uzunligi 155 daqiqa. Kartina g'oyasi 1989-yilda chiqqan Tamil tilidagi Tainadu filmidan qisman olingan. Kinokartina kassa tushumlari bo'yicha Hayotda hamma narsa bo'ladi filmidan keyin 2-chi o'rinni egallaydi. Film voqealari 1978 va 1998-yillar oralig'ida bo'lib o'tadi. Priti Zinta Priti Singh rolini o'ynagan va film vaqtida 22 yoshda bo'lgan. Aslida bu aktrisaning birinchi roli edi. Dildagi sevgi askardan oldinroq chiqqani uchun Pritining debyut filmiga aylangan. Bobby Deol bilan o'ynang, barobar o'ynang filmida ham partnyor bo'lgan. Bobby Deol Raju Malhotra obrazini yaratgan va u vaqtlarda 28 yoshda bo'lgan. Abbos va Mastonning Ajnabi, Hamroz, Niqob, Katta o'yin filmlarida ham bosh rollarda o'ynagan. Rahi Gulzor, Dilip Tahil, Johnny Lever, Suresh Abiroy, Farida Jalol, Sharat Saksena va boshqalar kichik rollarga ega.